Yerlardan samarali foydalanish, yer hisobini joyiga qo'yish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bugun eng dolzarb vazifalardan biri. Xorazm viloyatining ayrim tumanlarida oltinga teng yerlarning bugungi holati qanday? Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanidagi aholi murojaatlari ayni kuz kunlarida hosil yig'ib terib olinishi va boshqa turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari ekilishi kerak bo'lgan ayrim dalalar bo'sh va qarovsiz qolmoqda. Yerlarimizni ahvolini ko'rib turibsizlar. Yana tikan bilan oqqosh bosib yotibdi. Buni xabar oladigan odam yo'q. Klastra berdi deydi. Klastra kim ekanligini ham biz bilmaymiz. Qo'shko'pir ptitsa deb aytiladi. Bu kelgan ham emas, beray shu surib tashab ketgani bilan yotibdi. Mana hozir kuz faslining 2-oyi. Shu yerlardan oziq-ovqat mahsulotlari ekib, mollarni yem-xashak ekib, foydalanib foyda olish mumkin edi. Taxminan bu hududda 100 gektar yer. Yapti aryanından bir 100 gektardan ziyod yer bor. Shunday qarovsoq holda yotgan yerlar. Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumani Uyg'ur mahallasida yashovchi Rustam Kenjayev o'zlariga qo'shni bo'lgan dalaning hozirgacha bo'sh turganini, undan hech kim foydalanmayotganligi, uvol bo'layotganligi haqida murojaat qildi. Biz ushbu murojaatni o'rgandik. Aholiga quloq tutamiz. Dalaga yaqin uylarda yashayman shu mahallada. Ana shu yerlarda ko'ringlar, yana bir bizlarga bir yordam bashdi yo'lni atinglab ko'rib turganlaringiz, yana tikanzor, oqboshlar to'g'ay bo'lib ketdi berlaringlar hamma yerlar. Şurada 200-300 hektar şunun değil, hemen yerler şunun değil bu yatıpta. Şu yerler ekilse, bu dalanın yanında, 200 legen kocalık var. Yine şu ekilse şuradan peydan aradık. Bu daladan hiç kim havar amıydı. Bir egesi bağ mı yok mu bilinmez. Şu bir il burun sürüp gittiler, bir klaster degen aldı. Var mı, taşap gitti mi, bilmiyemiz onu. Darvoqe, aynı pandemiya davrida aholi bandligi ta'minlanib, atrofda yashayotgan mahalla ahli shu dalalarga ishga jalb qilinsa, ularning ko'nglidagi ish bo'lar edi. Sektor rahbarlari chekka-chekka qishloq, mahallalarga ham chiqib, aholining o'y tashvishi bilan qiziqsa, ularning muammolariga yechim topsa, xalq dardini tinglasa, aholi ta'kidlaganidek, ayni kuz kunlarida bu dalalardan ham mo'l hosil yig'ishtirib olinayotgan bo'larmidi? Qo'shko'pir tuman hokimligi sohaga aloqador rahbarlar esa yerlarni ekilmasdan turgani, aholi e'tirozi, yerga mas'uliyat bilan qarash eng muhim ishlardan biri ekanini albatta e'tiborga oladi deya umid bildirib qolamiz. Salomat Rajabova, Qamarbek Abdullayev, Xorazm, Yoshlar.